Assalomu alaykum hurmatli talabalar. Bugungi darsimiz manbashunoslik, tarixshunoslik fanidan O'zbekistonning 20-asr tarixiga oid manbalar mavzumiz hisoblanadi. Mavzumizning rejasi Turkistonda Sovet tizimining aks ettiruvchi manbalar, ikkinchisi O'rta Osiyoning milliy hudud chegaralanishi masalalari va 20-asrning 20-yillari matbuotda. Aynan mavzumizga e'tibor qaratadigan bo'lsak, mana bu xaritada Rossiya imperiyasining Markaziy Osiyo hududlarining bosib olganligi hamda demak o'sha bosib olgan hududlarda o'rnatgan protektorati va o'sha davrdagi xonliklar o'rtasidagi munosabatlar demak o'sha matbuot xizmatlarida yoritilganligini aks ettirgan xarita bo'lib hisoblanadi. Demak, 20-asrning boshlarida O'rta Osiyo xalqlari Rossiya imperiyasi tarkibiga kirar edi va ular siyosiy voqea shu hududda yashovchi xalqlarning hayotida o'z aksini topganligini bilishimiz mumkin. 20-asrning da yashovchi xalqlar tarixida demak aynan u Rossiya hukumati davlatining bosib olganligi xalqlar turmush tarziga ham o'z ta'sirini ko'rsatganligini aytib o'tishimiz mumkin. Kapitalizm imperializmga aylanib borib, ko'pgina xalqlarning ayovsiz ekspluatatsiya qilinganligi, qashshoqlik va boshboshdoqlik turli xil ijtimoiy inqiloblarga olib kelganligini bilishimiz mumkin. Rossiya rivojlanish jihatdan o'sha davrlarda eng qoloq kapitalistik davlatlardan biri edi va ijtimoiy tarixiy jihatdan asta-sekinlik bilan halokat yoqasiga kelib qolgan edi. Rossiya imperiyasining qiyofasi aynan 1904-1905-yillarda Rus-Yapon urushi ko'rsatib berdi. Bu urushda Rossiya sharmandalarcha mag'lub bo'lganligini biz tarixdan bilamiz. Mag'lubiyatdan so'ng birinchi Rus inqilobi 1905-1907-yillarda bo'lib o'tdi va shundan so'ng Rossiya Birinchi jahon urushidan tortiladi. Uzoq davom etgan urushda ishtirok etish Rossiyani aynan iqtisodiy qoloqlikka olib keldi. Bu yangi ijtimoiy portlashni demak yuzaga kelganligini ham bilishimiz mumkin. Bundan tashqari 1917-yilda bolsheviklar qonuniy muvaqqat hukumatni ag'darib hokimiyatni egalladilar va aynan demak bundan so'ng esa yangi davlat apparatini tuzdilar. Turkiston ham bu siyosiy voqealardan chetda qolmadi. 1905-1907-yillarda Samarqandda Sotsial-demokratik partiya tashkil etildi. Temur yo'l deposi ishchilari namoyishlar uyushtirdilar. Rus hukumati ishchilarining 8 soatlik ish kuni haqida talablari qondirildi. Shundan so'ng xalq qo'zg'olonlari 1916-yilda Turkistonda muhim sanoat markazlaridan birida bo'lib o'tganligini bilishimiz mumkin. Bolsheviklarning hokimiyat tepasiga kelishi bilan mustaqil rivojlanishiga bo'lgan intilishlari yo'q qilindi. Sovet hukumati Rossiya imperiyasining boshqa tomoni edi. Hattoki chegaralar ham o'zgarmadi. Yangi Sovet to'g'rirog'i kommunistik hukumat tezlashish metodi yordamida sotsialistik asoslarni yaratmoqchi bo'ldi va buning uchun quyidagi masalalarni hal qilish lozim deb hisobladilar. Va birinchi masala ishlab chiqarishni industriyalashtirish, ikkinchi masala qishloq xo'jaligini kollektivlashtirish, uchinchi masala madaniy inqilob bo'lib hisoblanadi. Siyosiy tuzumda hech qanaqa o'zgarishlar ro'y bermadi o'sha davrda. Shaxsga sig'inishning tanqid ostiga olinishi, demokratik o'zgarishlar demak olib kelgandek ko'rinsa-da, lekin ular vaqtinchalik xarakterga ega edilar. Siyosiy rahbariyat jamiyatni demokratlashtirishni o'ylamasdan, aksincha kommunistlar partiyasi o'rnini mustahkamladi. 80-yillar boshida hokimiyat tepasiga demokratik fikr yurituvchi rahbarlarning kelishi bilan ijtimoiy, iqtisodiy, siyosiy hayotning barcha tarmoqlarida qayta qurish boshlandi. Bu kommunistik tizimning parchalanishi bilan tugallandi. Aynan shu narsaga e'tibor qaratishimiz kerakki, Turkistonda Sovet tuzimining o'rnatilganligini aks ettiruvchi turli manbalar ham bo'lgan. O'sha manbalar sarasiga biz aynan olishimiz mumkin 1917-yil 29
fevralda Rossiyada demokratik inqilob g'alaba qozonganligini va 2-martda podshoh taxtdan voz kechib va muvaqqat hukumat tuzilganligini aytib o'tishimiz mumkin. Biz bu davrdagi aytib o'tilgan demak voqea hodisalarni ham manba sifatida olishimiz mumkin. Aynan 1917-yil mart-aprel oyi siyosiy uyg'onish davrida asosiy harakatlantiruvchi kuch sifatida jadidlar harakat qila boshladi. Aynan ular mitinglar tashkil etib, buning natijasida Sho'royi Islom nomi ostida mahalliy xalq deputatlari kengashi tashkil etildi. 7-5 aprelda ishchi va soldatlardan tashkil etgan 163 ta deputatlarning birinchi butun Turkiston kengashi sezdi faoliyat ko'rsatdi. Turkistonda siyosiy, diniy, davlat tashkilotlarining tashkil etilish masalalari juda murakkab masala bo'lib, demak biz bunga misol keltirishimiz mumkin. Aynan Sho'royi Islom va Sho'royi ulamo vakillarining asosiy qismi ruhoniylardan iborat bo'lib, ular Sho'royi Islomchilar bilan birgalikda harakat qilmadilar. Buning natijasida keyinchalik bolsheviklar bundan mohirona foydalanib, aynan o'sha tizimga o'z ta'sirlarini ko'rsatdilar. Turkiston musulmonlarining o'sha birinchi siyosiy partiyasi faoliyatida ham alohida e'tibor qaratishimiz kerak. Turkiston Federativlar partiyasi Turkistonning davlat statusi, uning markazi bilan munosabatlari masalalarini muhokama qilib, aynan bu muhokamalarda ishtirok etgan shaxslar qatoriga demak Muhammad Qori Abdurashidxonov, Muhammadxo'ja Behbudiy va bir qator boshqa mutaxassislar milliy hududiy prinsip asosida avtonom demokratik respublika tuzish masalalarini asoslab berdilar. Bu sohada O'zbekiston tarixchi olimlarining ilmiy ishlari chop etildi. Bu davrga oid eng muhim manbalar Sovet hukumati tomonidan e'lon qilingan dekretlar bo'lib, bu dekretlar qatoriga yer haqidagi, tinchlik haqidagi dekretlarni biz aytib o'tishimiz mumkin. O'sha davrning yana bundan tashqari manbalar qatoriga biz aytib o'tishimiz mumkinki, o'sha davrga xos bo'lgan barcha manbalarda Turkiston mustaqilligi uchun kurash to'g'risidagi masala, mustaqillik tarafdorlarining repressiya qilinishi bilan bo'lgan muhim o'sha davrdagi xos voqea hodisalarga, savollariga javob beradigan manbalar qatoriga biz Fan va turmush, Xalq so'zi, Pravda Vostoka ro'znomalarini aytishimiz mumkin. Aynan 1988-1995 sonlarni biz ko'zdan kechirganimizda 1988-yil 15-17 sonlarida aynan ushbu jurnallarning Fazla Xo'jayev maqolasi chop etilganligini bilishimiz mumkin. Aynan ushbu maqolada Fazla Xo'jayevning 1937-yil 41 yoshida repressiyaga uchraganligini, demak O'zbekistonning ko'zga ko'ringan davlat arbobi ekanligini, uning demak hayoti haqida qisqa ma'lumotlar yoritib berganligini aytib o'tishimiz mumkin. Aynan bu maqolada kommunistik ideologiyasining ta'siri sezilsa-da, bu qonunsiz ravishda reabilitatsiya qilingan ishlarni oqlashga tashlangan dastlabki qadam ekanligini bilishimiz mumkin. Aynan biz darsimizda shuni aytishimiz mumkinki, Sovet hokimiyati yillarida nashr etilgan har doimki o'sha davrga xos bo'lgan manbalarda o'sha davrdagi ma'lumotlar to'laqonligicha yoritilmaganligini bilishimiz mumkin. Sababi kommunistik g'oya o'sha qoliplarga kiritilgan bo'lib, shuning uchun 80-yillar oxiri, 90-yillar boshlarida chop etilgan maqolalar muhim faktor bo'lib xizmat qiladi. Aynan bu davrda nashr etilgan o'sha jurnallardagi maqolalarni biz hammasini ham o'zimizga to'g'riligicha qabul qilmasligimiz kerak. Demak, o'sha davrda nashr etilgan maqolalarga biz tanqidiy ko'z bilan nazar tashlab, o'sha o'zimizga kerakli bo'lgan maqolalarni, ma'lumotlarni olishimiz mumkin bo'lib hisoblanadi. Aynan biz bu davrda O'rta Osiyoning hudud chegaralanishiga doir masalalarga ham alohida e'tibor qaratishimiz kerak. Aynan bunga 1920-yilning boshlarida Turk komissiya raisi Nurtuzakning olib borgan siyosati, demak
avtonom respublikalar tuzish masalalarini qo'yganligi, milliy respublikalarni tuzish zarurligi g'oyasi tashabbuskorligi, demak o'sha xalqning hayotida tengsizlik mavjudligi, milliy mojarolarning kuchayib borayotganligi to'g'risidagi ham demak so'zlarini, demak o'sha so'zlarni ko'pgina o'sha davrdagi Xalq so'zi, Pravda, Vostoka gazetalarga chiqqanligini, demak bu haqidagi maqolalarda o'sha millatning ushbu geografik hamda siyosiy chegara ichida ijtimoiy, iqtisodiy va madaniy hayotda taraqqiy etishi mumkin emas degan fikrlarni ham alohida to'xtalishimiz mumkin bo'lib hisoblanadi. E'tiboringiz uchun rahmat, hurmatli talabalar. Bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi.